Bolajonlarim, uyinglarda lavash bilan qiyma bo'lsa, kechki ovqatga osongina, ko'rinishi shohona, o'zgacha juda mazali retsept o'rgataman. 1 kilogramm qiymaga piyoz, bulg'or qalampiri, petrushka mayda to'g'rab solib, tuz va ziravorlar solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Lavash xamirlarni bir xil qilib kesib olib, har bir qavatga qiymalarni bir xil qilib surib olib, bir tekisda ustma ust qilib taxlab, shu ko'rinishda kesib, o'girib olib, shunaqa cho'pli sixlarni tiqib olib, shunaqa kabob ko'rinishida kesib olamiz. Yana ham mazali chiqish uchun 100 gramm saryonni eritib olib, ozgina limon po'stlog'ini qirib olib, ozgina achchiq garmdori, maydalangan чеснок, qizil paprika, 1 osh qoshiq asal solib aralashtirib olamiz. Kaboblarimiz pishish jarayonida suvlari oqadi. Shuning uchun listga yoqtirgan sabzavotlardan solib, saryoli marinad va tuz bilan aralashtirib olib, reshotkaga taxlangan kaboblarimiz tagidan duxovkaga 200 gradusga baravar qo'yib olamiz. Qizarib pishishni boshlaganda saryoli marinadimizni har tomoniga surib olamiz. Keyin yaxshilab pishguncha duxovkada qoldiramiz. Kaboblardan oqqan suvlari sabzavotlarni yana ham mazali qiladi. To'liq retseptni video tagiga yozib qo'yamiz. Bitta yurakcha va shirin so'zlaringlarni kutib qolaman. Bismillah. Bay bay bay, ustilari qisir qisir, ichlari yumshoqqina, juda mazali.